Assalomu alaykum, onlayn avtobozor muxlislari. Sizlar uchun 20 avtomat Cobalt diski, номер поставка lari ham haligi, nima deydi, olinib qo'yiladigandan ekan. Бронеплёнка, keramika, hamma yo'q, солнцезащита, тонировка ruxsatlari oldilarigacha urilib, mashina go'zal holatda, rol deysizmi, magnitofonlarda haligi Pioneer magnitofonni kirib chiqadiganlari deydi, Malib, nima deydi, Captiva задний вид lari и kolonka усилитель lari alkantaralar qilingan, tayyor. Polini ham ko'ryapsizlar, eng polini eng qimmatidan tashlab qo'ydim. Mejigar pultlari bor deyapti. Mana Cobaltni diskasini midnight qilib qo'yibdi, qarang, mana ulkan to'rtta yumshoq ballonlari bilan chiroyli holatda. Mana усилитель larini ham ko'ryapsizlar, Kenwood kolonkalar. Mashina nomerlari ham alohida chiqar ekan, hech shiliq piliq joyi yo'q. Bitta mana shu eshikda yarmida краска bor deyapti, bitta mana shu shopirni oldi eshigida краска si bor ekan, qolgan joyi top toza deyapti ukamiz. Ukamiz bilan pulini talashyapman, 75 ga berasiz dehqonga desam, 76 ga deyapti. Ukam, nima qilaylik? Ya, 76 ga. Assalomu alaykum. 76 ga o'zi yaxshi, hamma yo'g'i tayyor, sarflamaydi olgan odam. Maza qilib minadi. Полный шумка bo'lsa, aka. Полный шумка qilingan ekan, Olib azizlar. qo'yaman demaydi. Men 75 ga berasiz dehqonga deyapman, bu ukamiz 76 ga deyapti. Telefon nomerlaringiz? 90lik 90lik 207 207 60 60. 60 60 nomerlariga bemalol telefon qilaverasizlar, azizlar. Bizni desanglar, sunnatiga o'tib beradi ham. Kelsanglar, uzoq yaqindan minarma odam bo'lsa, kelib mehmon qilib, Asakada cho'ntakda osh qilib berib jo'nataman deyapti. Ko'ringlar, tayyor, maza qilib led faralar qo'yib qo'ygan ekan. Mashinani ko'rish, shuni ham ko'rib turibsizlar, tayyor, 1 so'm sarflamasdan minasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, pastda nomerlarni ham qoldiramiz.